olopazanda reality show'si davom etadi va nihoyat finalga ham yetib keldik. Bugun kim g'alaba qozonadi? Buni esa ko'rsatuvimiz yakunida bilib olamiz. Hozir esa qisqacha tanishib olamiz. İsmim Gavhar, 34 yoshdaman. Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida istiqomat qilaman. Oilaliman, bitta farzandimiz bor. Turmush o'rtog'im har doim meni qo'llab-quvvatlaydi. Har bir ishimda u bilan maslahatlashib, keyin amalga oshirib yuraman. Undan juda ham xursandman. Institutda milliy istiqlol g'oyasi va xushnoslik mutaxassisligi bo'yicha o'qidim va hozirgi kunda Yoshlar kelajagimiz fondi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'limida bosh mutaxassis lavozimida ishlab kelyapman. Yoshlarni tadbirkorlik sohasiga qiziqtirish, ularni seminar treninglar davomida va davlatimiz tomonidan berilayotgan barcha imkoniyatlar haqida ularga tushunchalar beramiz. Yoshlar bilan ishlashib kelayotgan bo'lsam, xudo xolisa boshqa yo'nalishlarda ham o'zimni sinab ko'rish va oldinga qo'ygan maqsad va rejalarim ko'p. O'shalarni erishmaguncha qo'ymayman. Xudo xolisa harakatda bo'laman va to'xtab qolmasdan odam o'zi ustida izlansa va albatta o'z maqsadlariga erishadi deb o'ylayman. Alloh bazanda ko'rsatuvda ishtirok etish niyat qilar edim, o'zim bir sinab ko'rish. Mana bugun niyatimga yetdim, ko'rsatuvda ishtirok etyapman. Yoshligimdan turli sohalarga juda qiziqganman. Qiziqishlarim davomida Olov pazanda reality show'sida ham ishtirok etib o'zimni sinab ko'rmoqchiman deya bugun Gavharoy bozorlik sari yo'l oldilar. Har doim o'zim qilaman bozorlikni, chunki xo'jayinim hamisha ishdalar, farzandim kichkinalik bo'lganligi uchun har doim o'zim qilaman. Assalomu alaykum. Alo pazanda ko'rsatuvining final kuni. Bugun xudo xolasa mana 200 ming so'm pul berildi. Bozorlik qilib uyga borib, shirin taomlarni tayyorlashimiz kerak. 15 daqiqada men bozorlik qilib bo'lishim kerak. Vaqt ketdi. 10 ta tuxum olishim kerak. Sirli sir olishim kerak bu yerdan. Kravli palochka. Singlim, menga kravli palochka bering. O'shandan beraman. Rahmat. Uning borligi uchun un sotib olmayman. Endi ovqat qilishga go'sht sotib olishim kerak. Assalomu alaykum. Mag'an sho'rpaga ne, yaxshi yerinin mazali tez pishitgan yaxshi yerinin berimiz kerak. Ta, sol yer yaxshimi? Suyuk emes mi? Oldu sonu verin. Tezleşin fakat vakit yetiyordu. Şimdi sabzavat kukatlarına gittik. Menge ilk üçte kızıl yakışısından verin. Yine kartoşkadan, tozda yakışçılardan verin. Tamam. Kartoşkını yiyem, yine çıraylısılardan verin bana bir oda. Bugün ahır günü uşağın için yakış çıkış gerek. Yani final, bayram. Bugun mehmondorchilik siznikida. Mehmonlarni qanday kutib olmoqchisiz? Xudo xolasa bayramday dasturxon tuzib, chiroyli qilib, yaxshi muomalada kutib olaman. Harakat qilaman. Endi ko'katlarga, ha, pomidor olishim kerak. Menga qizili yaxshi pishganidan bering, mana bunda, mana bunda bering. Chiroyli bo'lish kerak. Bitta, sog' bo'ling. Keyin menga naqa bering. Ha, bo'ladi. Ha, bolgarskiy brushiz. Çıraylılar kalmadı yuh. İşte. Oldu. Bir daha kurup. Bunu paketke top verin. Yani izle kalp oldu. Tamam. 4 gün davomida iştirakçılar tayyorlagan taomlarni tanovvul qilib ko'rdingiz. Bugun sizniki qanday chiqar ekan? Meniki hammasidan yaxshi chiqishga harakat qilaman. Chunki bayram. O'zimda ham boshqacha kayfiyat bor. Chunki oxirgi kuni qizlarni kutib olishim kerak. Men o'zim mehmon kuchi juda ham yaxshi ko'raman. Kichkinaligimdan hammani uydan chiqarib yuborib, o'zim faqat dasturxon tuzishni yaxshi ko'rardim. Chunki o'zimni kayfiyatimdagidek bo'lish kerak. Voy voy. Biz asal. Bu shirinligimiz uchun bitta asal olishim kerak. Bozorligimni qilib bo'ldim. 6 daqiqa-yu 25 minut bo'ldi. 6 daqiqaga yetmasdan harakat qildim va 6 daqiqaning ichida hamma bozorliklarni qilib bo'ldim. Qo'llarimni o'ynatib oshxonaga ketishim kerak. Ovqatlar qilishim kerak. Ay, men dedim, osib qoldi. Qancha mablag' sarfladingiz? 123 ming 724 so'm. Oho,
anchagina mablag'dan tejab qolibsiz-da. Menda 70 qancha olsatsin-da? 130 ming pul ishlatdim, 70 ming tejab qoldi. Rahmat. Qancha mablag' ortib qoldi? 50 ming, 60 ming, 70 ming, 75, 76 ming. Mana endi uyga borib shirin taomlarni boshlaymiz. Ketdik. Gavhar oy. Ola bey. Biz keldik. Ha, mana kelyapman. Yaxshi yetib keldinglarmi? Mana topa olmadinglarmi? Qanaqasizlar, hammasi yaxshi. Oshxonaga kirish o'rniga dam olish uchun kirib ketdingizmi? Hech unaqa emasda, ketdik oshxonaga. Hayajonlar qanday? Hayajon bor albatta, lekin xohlasa hammasini uddalashga harakat qilaman, chunki hammasi ham qilingan ishimiz. Xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'zimga ishonaman, chunki ovqat tayyorlashni va mehmon kutishni va farzandimga, turmush o'rtog'imga, kelgan mehmonlarga o'zini fantaziyalarim bilan ish qilib, boshqacha ko'rinish yaxshi ko'raman. Endi ishni boshlaymiz. Birinchi asosiy taomdan boshlaymiz. Men bugun milliy taomimiz bo'lgan to'rama, ya'ni qoraqalpoqlarning milliy taomi bo'lib hisoblanadi. Buni katta yoshdagilar va kichik yoshdagi bolalarimiz juda ham yaxshi ko'radi, chunki uning ichiga barcha vitamin masalliqlari solinadi. Ichiga bo'lmasan ovqatni boshlaymiz. Ovqatimizga 1 kilo go'sht solamiz. Buni yaxshilab yuvib, tayyor bo'ldi. Endi qozonga pishirishni boshlaymiz. Ovqatni boshlagan paytingizda nazir sal deb aytardi-da onam. Ovqatimiz ko'p vaqtni oladigan bo'lganligi uchun 1,5 soat davomida qaynab yaxshilab pishish kerak. O'shaning uchun biz qozonga go'shimizni soldik. Mana endi ishni qo'lqopimizni kiyib, boshqa ishlarimizni davom ettiramiz. Mana masalliqlarimiz ham tayyor, qaynagandan keyin bularni solamiz. Endi hozir ovqat uchun xamir tayyorlaymiz. Ovqatimiz uchun 2 zuvola xamir yetadi. O'shaning uchun o'rtacha qilib 2 zuvola chiqsa, ovqatimiz uchun yetadi. Ko'z bilan chamalaymiz va biz qo'limiz bilan bunday qilganimizda 2 zuvola chamasini bilish mumkin. Xamirimiz yaxshi yoyilishi uchun 2 tuxum chaqib olamiz. Aralashtirib yaxshilab. Endi suvimizni sekin quyib, bir chetdan yaxshilab aralashtirib chiqamiz. Ovqat qilayotgan paytingizda o'zingizni qanaqa tamda yaxshi ko'rsangiz, men o'zim tuzni juda ham kam qilaman. Uyda oilaviy shunday kam yeymiz. O'shaning uchun tuz unchalik xamirga ham ko'p solmayman. Oshxona qoshig'i bilan to'ldirmasdan soldim. Xamir yaxshi chiqishi uchun yaxshilab aralashtirib qilishimiz kerak. Xamirimiz ovqatimiz uchun qattiq bo'lib qolmaslik kerak. Yoyilish uchun ham juda ham yaxshi bo'ladi. Sal bo'shroq bo'lish kerak. Xamirimizni qarib bo'ldi. Mana endi tindirishga olib qo'yamiz. Issiq taomdan pirojga tushgan menga retsept bo'yicha pirojkamiz uchun xamir qorishni boshlaymiz. Bizga uning uchun birinchi bo'lib sut kerak, yana tuz kerak. Ishni shundan boshlaymiz va 2 tuxum kerak. Xamir turishdan oshxona qoshig'i bilan ozgina solamiz. Endi tuxum quyamiz ustiga. Bitta piyola quysak ham bo'ladi. Gavhar oy, xamirli taomlar kam tayyorlaysizmi deyman? Yo'q, qanaqa hayajonlanyapman, nima bilmayman.
Bunu jaxlab yegizib kerakda. Nima sababdan? Chunki qamir yaxshi yuqqa yoyiladi-da bunda. O'shaning uchun ham qamir yaxshi nima qilinish kerak. Oxirga yetkazilishi kerak. Pirojkamiz shu buyruki bo'lganligi uchun juda yumshoq bo'ladi va yuqqa bo'ladi. Xamir yupqa va tez yoyilishi uchun me'yorda qorilishi kerak ekanda. Ha, qamirimiz juda ham yaxshi tez yoyilishi uchun ham yumshoq bo'lishi kerak. Qattiq yumshoq bo'lib ketmaslik kerak, me'yor darajasida bo'lishi kerak. Mana pirojkamiz uchun xamirimiz tayyor. Buni ham kamida 15-20 daqiqa tindirishga olib qo'yamiz. Biz masalliqlarimiz tayyor. Qozonimizga birin-ketin solishni boshlaymiz. Ketdik. Birin-ketin masalliqlarimizni yaxshilab joylashtiramiz. Kartoshkalarimiz va xali-vaxli sabzilarimizni olamiz. Yozgi paytida hamma masalliqlarimiz bozorda hammasi bor. Vitaminlarga to'yib olish kerak yozgi paytida. Tuz solamiz endi. 1.5 qoshiq sosek bo'ladi. Endi qozonimiz qopog'ini yopib pirojkamizni qiymasini mana boshlashimiz kerak. Xamirimiz tayyor bo'lib qoldi menimcha. O'shaning uchun birinchi bo'lib qiymamizni soldik. Endi piyozimizni yaxshilab to'g'rashimiz kerak. Piyoz sizni yig'latgan vaqtlar bo'lganmi? Ha, piyoz to'g'raganimda ko'zimga birinchi bo'lib yosh keladi. Ko'zimda yosh ketsa, kichkinaligida qizim aytadi, "Ona yig'layapsizmi?" deb. Aytishadi-ku kattalar. Piyoz to'g'rasangiz, ko'zingizdagi qandaydir infeksiyalar o'ladi deydi-ku. Onam shunaqa derdi, bizani ishlatishim, men bilmadik. Siz ham qizingizga shunday deysizmi? Ha, meni qizim hamma narsaga qiziqadi. Uyda ko'proq ikkalamiz qolamiz, chunki dadasi ko'proq safarlarda bo'ladi. O'sha paytda ikkalamiz birgalashib, mana hammasi kanallardan ko'rib, o'zimizcha taomlar tayyorlaymiz, jahon taomlarini tayyorlab ko'ramiz. Qizim juda ham ko'z temasin. Hozirdan qamir qorishini biladi, tuxum qo'rishini biladi. O'zi ona qilib ko'ray deb menga savol berib, yonimga o'tirib oladi. Mayli deb o'rgatib kelyapman. Hozir yoshi 12 yoshda. Uydagilarga aytmasdan shirinlik tayyorlab ko'rganingizda, o'xshamay chiqqanligi uchun bekitib qo'ygan holatlaringiz ham bo'lganmi? U yoshlik paytimda juda ko'p bo'lgan. Har xil mevalarni, masalliqlarni olib kelib uyda qilganman. Keyin onam ko'rmasidan burun bekitib, ularni qo'shni qizlarimga, do'stlarimga tarqatib yubordim. Hozir onam eshitib turibdi. Onamdan uzr so'rayman, lekin onam menga urushmasdi. Kuydirsang ham, nima qilsang ham ishlab ko'r. Baribir ham qiz bola, hamma narsaga ulgurish kerak. Ertaga farzandlaringga shirin taomlar tayyorlab berishing kerak deb qaytanga menga o'shanaqa yaxshi so'zlarni aytardi, maslahatlar berardi. Tayyorlagan taomlaringiz hozir ham o'xshamay qolsa, bularni ham bekitasizmi? Yashirmayman. Oilam bilan bo'lishaman, qandaydir narsalar aytsa, qayta takrorlamaslikka, nimadadir kamchilik ketgan bo'lsa to'g'rilayman. Chunki hozir xo'jayinim bilan o'zimiz masalliqlarni bozordan kelamiz va o'zlarimizni maoshlarimizga olganimiz uchun ham yeymiz. Qiymamiz tayyor bo'ldi. Mana endi filtr yog'laridan foydalanib, buni yaxshilab qo'rib olamiz. Qiymamiz yaxshilab pishishi kerak. Olovni sal past qo'yamiz. Biz endi Rafaello salatimizni boshlaymiz. Buning uchun biz qaynab suvda pishirilgan kartoshka va tuxum, pishloq va sarimsoq solishimiz kerak. Hammasini yaxshilab qirg'ichdan maydalab chiqarib olamiz.
bir bo'lak sarimsoq piyozni yaxshilab mayda qirg'ichdan o'tkazib solamiz. Ana endi salatimiz uchun milter mayonezlardan solib, yaxshilab aralashtiramiz. Ana endi Rafaello salatimizni dumaloqlab tarelkaga chiqarib olamiz, hammasini tayyorlab. Mana salatimiz tayyor. Qizlarimiz kelgandan keyin ustiga qirg'ichdan o'tkazilgan pishloqimiz bilan bezak berib, uni dasturxonga tortamiz. Rafaello salati faqat qirg'ichdan o'tkaziladi. U eng oson salatlardan biri. O'shaning uchun menga qiyinchilik tug'dirmadi. Pankek shirinligimiz uchun 4 ta tuxumni biz birinchi bo'lib chaqib boshlaymiz. Endi biz biskvitimiz uchun 100 gram shakar solamiz. Endi biskvitimiz uchun shakar upasidan 1 choy qoshiq solamiz. Tabga ko'ra razilxitil yarim qoshiq solamiz. Endi tayyor massamizga 100 gram milter sariyoqlarni solamiz. Tabga ko'ra masalig'imizga vanilin solamiz. Har kim har xil nima qiladi vanilinni. Kimdir men o'zim vanilinni yaxshi ko'raman. Oilamiz bilan vanilinni yaxshi ko'ramiz. Masalig'imizga unimizni solib olamiz 200 gram. Ishni boshlaymiz. İkiz gram sut quyamiz. Mana masalliqlarimiz hammasi tayyor bo'ldi. Buni endi muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Endi pankek shirinligimiz uchun milter sariyoqlaridan sal olib, skvorodkamizga aylantirib, surib chiqamiz. Panke shirinligi barbi ham retsept bo'yicha tayyorlamaydigan edim. Uyda shunday bor narsalardan tez-tezdan qilib, ertalabki nonushtaga qizim uchun, farzandim uchun tayyorlar edim. Bugun retsept o'zgartirib, o'zgarcharoq qilish uchun harakat qildim. Qo'limdan kelgancha harakat qildim. Endi ovqatimiz uchun qamirimiz yaxshilab tinib oldi. Endi biz buni yaxshilab chetlarini tekis qilib yoyib chiqamiz. Thank you.
ovqatimiz uchun qamirimiz tayyor. Endi uni kesib qozonga solamiz. Judayam ko'p vaqtni oladi va hammasi birma-bir ketma-ketlikda chiroyli to'g'ri olib chiqish kerak. Bugun kun qattiq issiq bo'lganligi uchun sal qiynaldim. Maydalab hammasini issiqligida to'rab chiqish kerak va hammasi ketma-ketlikda mazasi, ta'mi bir-biriga moslashish kerak. O'shaning uchun sal qiynaldim. Endi navbat issiq taomiga. Pirojkamiz yaxshilab qamirini tayyor bo'ldi. Mana Tam yumshoq rangi ham sariq bo'lib, tuxumda ishlangani uchun yaxshi bo'lib chiqdi. Bir xil qilib kesib, hammasini tekis qilib ishlab beramiz. Xamirlarni kesib, pirojkani yasab chiqamiz. Ana bir chetidan, sal chetidan qilasiz, chunki qattiq tugilsa ham pishganida qattiq bo'lib qoladi chetlari. Shuning uchun chetidan ishlab berish kerak, qo'lining uchida. Qolganlarni ham xuddi shunday shaklda tugib olamiz va mehmonlarimiz kelganidan keyin issiq yog'da qovurib olamiz. Tez-tez pirojka qilib turaman. Yozi payti bo'lgani uchun ochiq samasdan hammaga yoqadigan qilib ishlashga harakat qildim. Men uchun unchalik vaqt olmadi. Juda ham mazasi, go'shtiga hammasiga e'tibor berdim qo'limdan kelgancha. Oshxonadagi barcha ishlarim tugadi desam ham bo'ladi. Endi sizlarni mehmonxonamizga taklif qilamiz. Aynora Mambetnazarova o'zining kichkintoy yulduzchalar shirinligi bilan g'oliblikka da'vogarlik qilmoqda. Lola Muhammadinova gurduk taomi g'oliblik sari olib boradi. Aynora Eshnazarova juvari gurduk bu taom bilan g'oliblikka aniq da'vo qila olaman deya umid bog'lagan. Xurleyman Jumamuratova qirmish yegulikimni hech kim mendek tayyorlay olmaydi dedi. Gavhar Rejepova o'zining to'rama taomi mehmonlarga manzur kelgani bilan g'oliblikka da'vogarlik qilmoqda. Assalomu alaykum, qaynoq salomlarimiz siz uchun azizlar. Assalomu alaykum, sevimli kanalning sevimli muxlislari. Qoraqalpog'istondan alangalik salomlar. Bugun bizda final. Demak, Olov pazanda loyihasi 20-mavsum 5-chi ishtirokchimiz Gavharxonni xonadorlariga xormang. Gavharxon, charchab qolmadingizmi? Issiqlar bilan to'lib qolmadingizmi deya qizlar jonlar bilan birgalikda tashrif buyurdik. Qizlar, kayfiyatlar qanday? Shaxsiz zo'r. Har doim shunday bo'lsin. Ana shu yaxshi kayfiyatimizni ham albatta azizlarimiz doimo sizga ilinib kelganmiz. Bugun ham albatta siz tomon yo'llab qolamiz. Yaxshi kayfiyatingizda ko'rsatuvimizni boshlab oldik. Chaqqon Gavharxon, umuman qizlarimiz hammasi chaqqon oylar ekan. Ikkita choyningni ko'tarib, mayli issiq bo'lsa bo'pti, odatimiz shunaqada, odatga bo'ysunmasak bo'lmaydi deya ikkita choynikda qaynoqqina choylarni olib kelyaptilar. Qarshi olamiz. Marhamat. Xush kelibsiz qizlar. Assalomu alaykum, barchaga. Shoshib qolmadingmi issiqda? Voy, men sizlarni bugun tushunib o'tiribman. Hammasi ko'ngildagidek qilish uchun qo'ldan kelganicha harakat etib yurar ekan. Xush kelibsizlar hammangizga. Tashamasdan keldingizmi? Rahmat, xush vaqt bo'ling. Dasturxonga marhamat. Rahmat, juda ham chiroyli. O'sha o'zingizga xos bo'lgan bir go'zal did bilan bezatibsiz va bo'g'irsoqlar
boshqacha ko'rinishda dumaloq-dumaloq shakllarda tayyorlanibdi. Qachon ulgurdingiz bilmadik, lekin hammasi a'lo darajada. Endi sizga savolimiz. Sizga 200 ming so'm mablag' berildi boshqa ishtirokchilarimiz qatori va bozor uchun 15 daqiqa vaqt ajratildi. Nima bo'ldi? 6 daqiqa ketdi va menda 72 ming ortib qoldi. Bugun ovqat pishirdingizmi? Ha, albatta. Biron narsa yeymizmi ishqilib? Hozir ketma-ketlikda tortamiz. Bo'ldi, qiziqtirib qo'ydingiz. Nima qilib turibsiz? Oshxonaga chopmaysizmi? Choyni o'zimiz quyib olamiz. Qizlar non uzatinglar, tezroq o'shatib olishim kerak. O'rganib qoldim-da. Sekin-sekin odatlarga o'rganib qoldim. Rafaela salatimiz bu. Xurliman qizimizning retsepti bu. Rafaela salati. Endi bu Rafaela shirinlikka o'xshab salat, lekin baribir ham o'sha ko'rinishini o'shanaqa qilishga harakat qildik. Birga birgami? Shunda? Ha, bu har kim o'zini. Buncha katta bu. Endi to'yib yesin dedik, ishdan kelar. 72 ming so'm qo'shdingizmi? 72 ming so'm qoldimi? Yo'q, adashmasam qo'shgan bo'lsangiz kerak. Bir o'ylab ko'ring, yo'q. Yo'q, qo'shgansiz. Qizlar qo'shganlar. Nima deydilar? Qo'shilasizlar mani gapimga? Mani fikrimga qo'shilasizlarmi? Qayerga yo'l oldingiz? Oshxonaga. Osh bo'lsin qizlar. Sababi bor. Bu sizlarni boshingizdan o'tgan albatta. Issiq yegulikka hozirlik ko'rishlari kerak bo'ladi. Bizga yoqimli ishtaha osh bo'lsin bizga. Osh bo'lsin, olavering. Rahmat. Rafaela salati dami unadi, yaxshi tayyorlangan. Hammasi birgib bir yerda turibdi. Tik formasini hisobga olmaganda hammasi yaxshi. Rafaela salatining ko'lami sal ulkanroq bo'lgan. Bezaklari suluq, yaxshi unadi menga. Rafaela salati unadi menga, tuzi hammasi joyida. Rafaela salati juda yaxshi tayyorlangan. Do'zlarda o'z o'rnimda, ichindagi masalliqlarda o'z o'rnimda unadim men. Rafael salatini yeb ko'rdim, hammasi menimcha joyida. Ana, issiq yegulgimiz ham yetib keldi. Olib kela qoling. Gap qaray. Xush kelibsiz. Vaqt bo'ldi. Men yordamchim bilan kelyapman. Keling qizim. Bitta o'zingiz emas. Yo'q, menga yaqinda yordam beradigan o'zimni ko'makchim bor. Voy o'zimga. O'zingizga. Manzura degan qizim. Tanishib oldik Manzuraxon bilan. Rosa dadasining erkatoy qizi ekan, lekin dadasini boshqacha yaxshi ko'rar ekanlar. Qizlar dadasiga mehribon bo'lishini Manzuraxon yana bir bora tasdiqlabdi. Charchab qolmayapsizmi? Ko'rib turganingizdek, issiq yeguligimiz dasturxonga juda ham bir ixchamli, oddiy, sodda, lekin o'sha oddiylikni o'zida go'zallik bo'ladi-da, tortiq qilandim. Farzanding katta bo'lsa juda ham yaxshi bo'lar ekan, yordamchi bo'lib qolar ekan. Qo'limga ishlar yetib kelmayapti. Qizim o'zi hamma yog'i do'ndirib qotirib qo'yayaptilar deb Manzuraxonni maqtayotgandilar. Mana isbot sifatida oyijonlariga Manzuraxon ham yordamlashib turibdilar. Rohatini ko'ring. Rahmat aytganingiz kelsin. Ana endi bizda asosiy taom. Asosiy taomga hozirlik ko'rasizlarmi shunda ona bo'la? Agar ruxsat bersangiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Rahmat. Katta rahmat. Yoqimli ishtaha. Ishtiyli bo'lsin. Rahmat, rahmat. Olinglar qizlar, issiqqina hozir pishibdi. Mundoq qarasam, bitta o'zimmi desam, qizlarimiz ham birinchisini paqqos shirib, ikkinchisiga o'tishga shay turishibdi. Shundoq ekan, shundan ham bilsangiz bo'ladi, mazasi bizga qanchalik yoqqanligini. Achchiqligi bor, o'ziga xos soslar bilan mana tortiq qilindi. Ana endi oldinda bizda asosiy yegulik. Asosiy yegulikka nima tortiq qilinishini hozir birgalikda bilib olamiz. Siz bilib bo'lgansiz? Mazasini bilib aytamizda, xullas. Bizni kuzatishda davom eting. Pirojkani yeb ko'rdim, menga juda ham yoqdi o'zimga. Ko'nglimdagidek. Qovurma pirojki yaxshi pishgan, kamchiliklar yo'q, go'shida yaxshi, damida sol sos bilan birgalikda tortilgani menga unadi. Qovurma pirojkisi yaxshi, dami, xamirlari, sosi bari o'rnida bo'lgan, mazali bo'ldi. Kamchiligi yo'q. Qovurma pirojka unadi. Hammasi duzi, xamiri yaxshi ilingan, mazali bo'lgan, duzida o'rinda. Sal muzdayroq bo'lgan, biroq mazali bo'ldi.
пирожки, сол қимасы жақсы піскен, пиязлар да өз орнында, тұзы да өз орнында таярланған. Сол ыссы пирожкилерді пісірген достымыз Қалқарға рахмет айтамыз. Ыссық егілік барасында қызларымыз осы пікірлерін айтып өтішті. Ана енді набат асоси таумге етіп келді. Асоси таумда біраз өзгеріш болған. Өзгеріш әлбетте өзіге хас өзгеріш. Қарақалпақстанның милли таумларыдан нима танабыл қыламыз қызлар? Турама. Ана, алып келе. Қош келіпсіздер. Жақсы вақт болды. Сәне бір мәрте. Біздің енді Қарақалпақтың милли балаға алып келдіңіз. Лекен бірінші мәрте сілеуім. Бірінші мәрте пішірсіз. Үйде онша бізге көртік жейтін едік. Енді. Бұнақа тауымлар оша көпчілік білен таярланадыған тауымлар, тоғырымы? Оша бір дәмлік, ақыбат, оша фарзантла үшін бұ қанақадыр тәрбиеви ахамиетке еге болса кереді. Көттелеріні бітті жойге жамбұл-жам болышы, оларыны ақылығы, айлы ортасыдегі мейхір мұхаббат көрсетілсе керек. Ана шынарса өз-өзіден, аждаттан авлатке мирас болып өтеді. Haqiqatan ham bunaqa taomlarni bitta o'zi tayyorlash qiyin bo'ladi, lekin nima qilamiz? Ko'rsatuvimiz sharti shunaqa. Bitta o'zingiz tayyorlashingiz kerak va olov pazanda ekanligingizni isbotlashingiz kerak bo'ladi. Hammasi qo'l mehnatida maydalab, hammasi birma-bir ketma-ketlikda maydalab chiqish kerak. O'shaning uchun sal vaqtni oladi, lekin ish mazali bo'ladi. O'sha har bitta taomni tayyorlanish jarayonida menga tagidagi ma'nosi yoqdi, to'g'risi. Oddiy taom tayyorlab turibman. Juda ko'p narsani o'rganish mumkin. O'sha o'zimizga eng kerakli bo'lgan, ayni hozirgi zamon talablaridan bo'lgan mehr, oqibat. Juda chiroyli. Sho'rvalar ham mana dasturxonga tortib qo'yamiz. Buni ikki xil qilib iste'mol qilsa bo'ladi. Sho'rvani ichiga solib yesa ham bo'ladi. Agar bundayincha yesa ham bo'ladi. Alohida iste'mol qilsa ham bo'ladi. Juda ham yaxshi. Demak, qizlar jonlar bizga osh bo'lsin. Hammaga osh bo'lsin. Sizga kuch quvvat. Rahmat. Ruxsat bersangiz keyingi Qasxonaga yo'llasam. Xo'p bo'ladi, shirinlikka nabi. Shirinlikka. Tushunadim. Rahmat. Xo'sh o'tirgan qizlar. Rahmat. Boshladim. Bunaqa shirin ovqatlar jonni rohati bo'lar ekan. Haqiqatan ham astoydil yuragidan mehnat qilganliklari ko'rinib turibdi. Navbat endi shirinlikka yetib keldi. Juda barakali tayyorlanibdi bugungi taomlarimiz ham. Kutamiz endi shirinligimiz qanaqa bo'lar ekan. Ishonchimiz komil. Hafsalamiz bir bo'lmaydi. Shirinligi ham albatta o'ziga xos. Mazali bo'lsa kerak. To'ram ovqatimni yeb ko'rdim. Hammasi menimcha joyida. Bahoni qizlarimiz beradi endi. Davxarga palov. Сүведі, шегіне, бірақ соны турамаға сол өзгерттірді. Турама бұл біздердің 5 бармақ ауқатымызды майдалап турайды. Демек бұл турама бұл есапланатты. Турама ауқаттың көштері де, пиязлары да өз орында. Тәмі жақсы, ұнады, жақсы. Турама тағымы да өзімсі мүлі тағымларының бірі. Жақсы туралған, әмен заты зор, сорпасы дәмі де мүшіне болған. Турама ауқаты ұнады, сол біздердің мүлі тағамыздың бірі болып есепланады. Турама тағамыздың сол сорпасының тұзы сәл аз екен, сәл суықлау халатында келді, бірақ дәмі ұнады. Бада қылғанымызды набат шырылыққа етіп келді. Мархамат! Қош келіпсіздер. Қош вақт болың. Чарчап қалдыңыз ба? Жоқ, апа, чарчамадым. Рахмат. Ыссықта ашханаға жол алушы өзі болмайды. Хам ыссық, хам ашханада ыссық болады, тайырлаш жарайонида. Ана енді Гавхарханның өзлері хам бізге қосылдылар. Шырылық. Біз білен біргелікті танауыл қыладылар. Қызлар жонлар, жоқымды танауыл. Мазасын көріңіздер, бағасын айтыңыздер. Өзіңіз жеп көріңіздер, шунча мехнат қылдыңыз. Қана мархамат.
Қанкен шырынлығы, қамыры сәл нұғызлау болып қалған. Домбаққына бұмай қалған, бірақ өзі безелуі несі сұлу шыққан. Қанкен шырынлығы расын айтаман, қамыры онша піспей қалған, формаларым сәл ұқсамайыра қалған, маған оншел ұнамады. Қанкен болады жақсы пісірілген, мазалы. Шәкәрі бабыда бөген, кәмшілігі жоқ. Панки шірінліклері, құм шекерлері өз орнында томпақ-томпақ болып піскен. Тағығы панки печенелер болған. Панки еп көрдім, іші яқшы пішкен, мазасы, хамасы жойды. Бүген рецептларымыз Хурлиман тамадан топшырылды. Gavharxon tomonidan tayyorlandi. Bugungi mehmondorchilik uchun albatta Gavharxonga alohida rahmatlarimizni aytamiz. Chunki muzdekkina sharbatlar keldi. Ayni muddao jon rohati bo'lib turib. Mehmondorchilik uchun rahmat, hurmat uchun rahmat, bugungi ehtirom uchun rahmat. 10 balli baholash sistemasida 10 ball beraman. Sababi hammasi unadi, hammasi o'rnida. 10 ball sistemada 9 ball qo'yaman. Sababi sol turama gurtikning salqinligi өзің мазасымен жауап кетті, тек панкейк шерлігі онша ұнамаған үшін 9 балл қоямын. 10 балллық бағалау системасында 9 балл қоямын. Себебі панкейк шірінігі көрінісі сұлу, бірақ несі нығыз болған қамыр. Әлбетте 10 балл қоямын. Мен өзімге өзім баға бере алмаймын, бағаны қыздарымыз береді. Әзизлер, бүгін бізде 5-ші күн. Бүгін бізде финал. 20-ші маусым. Алау пазандасы. Кім болды екен? Бұл біз үшін ам қызық. Bu qızlarımız üçün ham qızım. Bunu bilmoqchimisiz? Sevimli kanaldan uzoqlashmang. Alov pazanda loyihasini kuzatishda davom eting. Birgalikda 20-chi mavsum Alov pazandasi kim ekanligini tez fursatlarda bilib olamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Alov pazanda loyihasi 20-chi mavsum Qoraqalpog'istonda bizda final. Xo'sh. Kim alov pazanda bo'ldi? Albatta bu savol hammamizni o'rtayapti. Shunday ekan, hozir buni azizlarimiz birgalikda bilib olamiz. Vaholanki siz ballarni ballarga qo'shgan holatda kim alov pazanda bo'ldi? Buni aniqlab bilib olgansiz va albatta hamma o'zi uchun qo'yilgan ballardan tashqari g'olibani aniqlashtirib olgan. To'g'ri, mazasini ko'rmagan bo'lishingiz mumkin, lekin aynan tortiq qilinishi, qilingan mehnatni bilamiz, siz juda ham qadrlisiz. Bizi sinchku kuzatuvchilarimiz juda ham e'tiborli, shu bilan birgalikda juda ham adil, haqqoniy insonlar. O'ylaymizki, qizlarimiz o'zlarini haqqoniy baholarini qo'yishdi. 4 ta ishtirokchimiz mezbon tomonidan, ya'niki mezbon ishtirokchimiz tomonidan tayyorlangan taomlarni iste'mol ko'rishdi. Tortiq qilinishlarini ham kuzatishdi. Hammani o'z xulosasi bor. Hammani o'z sezgisi bor. Kim bo'ldi ekan 20-chi mavsum alov pazandasi qizlar? Savollarimiz birinchi o'rinda sizga, chunki sinchku teletomoshabinlarimiz allaqachon buni bilishgan. Faqat bu bizga noma'lum. Lola. Menimcha Gavhar bo'lsa kerak. Gavhar birinchi javobimiz. Xurliman. Xurliman Aynur tomonidan bo'lgan javob bo'ldi. Gavhar? Menimcha Aynura. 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 Menimcha Lola. Lola. Xurliman? Menimcha Aynura bo'lsa kerak. Aynura. Bizda ikkita Aynura, Aynura, Xurliman. Endi bir-birimizni qiymayapmiz-da. Qaniydi, bizga ham shunaqa imkoniyat berilganda biz hammaga voucherni topshirib ketgan bo'lardik. Chunki issiq bo'lishiga qaramasdan, ko'chada issiq, oshxona undan issiq va albatta kutilmagan mehmonlarni qarshi oldinglar. Tayyorlab ko'rmagan taomlaringizni hattoki tasvirga olish jarayonida xalqni oldida tayyorladinglar. Buni o'ziga yarasha mas'uliyati bor, bu o'z-o'zidan jasurlik, mardlikni talab qiladi. Hamma ham bunaqa ishga jasorat o'zida topa olmaydi. Kuzatuvchilarimiz o'zlariga 20-chi mavsum Alov pazanda loyihasini aniqlab olishdi. Shunday bo'lgan taqdirda ham aynan qizlar tomonidan qo'yilgan ballar asosida 20-chi mavsum Alov pazandasi bizda bu tomondami, bu tomondami? Menga ham oson tushmaydilar. Bu yoq ham tortayapti. Qani edi qo'limda 5 ta voucher bo'lsa. Har bitta qizga inom etsam, topshirsam, bizda albatta munosib sovg'alarimiz ham bor. Albatta ular ham egasiga yetib oladi, topshiriladi. Haqiqiy egasiga topshirishimiz kerak bo'ladi. Ne qo'llaringizni cho'zmayapsizlar? Ovomisizlarmi? Sizga shunaqa imkoniyat beryapmiz. Alov pazanda 20-chi mavsum Qoraqalpog'istonda bo'lib o'tdi. Qizlarimiz bir ovozdan qizlarimiz 20-chi mavsum Alov pazandasini aniqlab bo'lishdi. Bu qizlarimizni qarori edi. Shundoq ekan, qizlarimizni qarori ostida biz voucherni Gavharxonga topshiramiz. Bu qizlarni tanlovi edi. Rahmatni qizlarga aytasiz. Chunki
Nima bo'ldi, nima qo'ydi, qaysi xislatlaringiz bilan qizlaringizni mahliyo qildingiz? Bilmadik, lekin aynan qizlar sizni tanlashdi. Hammaga rahmat, undan masxaram yo'q. Boring bo'lsin va albatta qizlar juda ham munosib ishtirok etdinglar. Sabr toqat uchun sizlarga katta rahmat. Va siz uchun atalgan sovg'alarimiz bor. Ayol kishi uchun nima kerak bo'ladi? Turmush o'rtog'ini ishga, kiyimlari taxt holatda jo'natish kerak bo'ladi. Bir tekisda. Chunki ayolni ko'rki o'sha erkagimiz kiygan libosini taxtliligida, pokizaligida, tozaligida. Va shuni sezdikki, aynan tasvirga olish jarayonlarida Qurilmanning turmush o'rtoqlari juda ham e'tiborli, shu bilan birgalikda juda ham rashqchi, qizg'anchiq ekanlar. To'g'ri qilasiz, chunki qancha qizg'ansangiz arziydim. Mehringizga, Qurilman, muhabbatingizga ko'z tegmasin. Marhamat. Qabul qilib olasiz. Va kecha oshxonada qo'llarini kuydirib, xamirlarni qordilar, lekin taomlari shunga yarasha juda ham bir mazali bo'ldi. Qaynona oyjoningizga, o'zingizni onajoningizga alohida rahmat bu sovg'a siz uchun. Aynurxon. Elektr choyniki o'z egasini topadi. Ovoz doimo soz bo'lishi kerak, muzdek narsa ichilmasligi kerak. Sog'ligimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak. 3ta polvon yigitni onajonisi Lolaxon qabul qilib olasiz. To'g'ri ovqatlanishga doimo amal qilamiz. Sog'lik biz uchun kerak. Shundoq ekan, sog'lom yashash, doimo sog'lom bo'lish bizi hayotimiz shioriga aylangan. Bu kimga tegishli albatta? Birinchi bo'lib, mard bo'lib, qo'rqmasdan bizi mehzbon sifatida qarshi olgan Aynurxonga tegishli. Shundoq ekan, qabul qilib olasiz. Muborak bo'lsin. Azizlar, Qoraqalpog'istonga bo'lgan sayohatimiz shunaqa chiroyli o'tdi. Haqiqatan o'zimiz bilan juda ham bir go'zal taassurotlarni olib ketyapmiz. Qizlar jonlar, ishingiz ko'p bo'lishiga qaramasdan, bizni ko'rsatuvimiz uchun alohida vaqt ajratganingiz uchun albatta sizga mana shunday sharoitni yaratib bergan oila a'zolaringizga alohida o'z minnatdorligimizni Sevimli kanal rahbariyati nomidan o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Azizlar, Olov pazanda loyihasi 20-chi mavsum Qoraqalpog'istonda bo'lib o'tdi. Olov pazandamiz bizda ma'lum. Demak, 21-chi mavsum Olov pazanda loyihasida ko'rishguncha siz bilan xayrlashamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.